Assalamualaikum aziz dostlar, assalamualaikum bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar. 68 zona biletimiz qolgan, bilet narximiz 500 rubl. Ekranda siz bilan WhatsApp bir yozma qilingan. Obshiy kolleksiya biletlarimiz 399 zonadan iborat. Obshiy prizlarimiz 60 zonadan iborat. Glavnisi 1000 dollar. Undan tashqari 60 tane full konvertlarning barchasi sizlar uchun 200 dollar, 100 dollar, 5000, 3000, 2000lik. Gazini bosingizlar, sardashkada bo'lingizlar. Bugun kech kuni finalimiz. Hammalaringizga omad tilayman. Assalamualaikum dostoni aziz, assalamualaikum barodara. 68 dona idiga bilet mondagi harakat qiling. Ekran baz bilan WhatsApp bir yozma qilingan. Obshiy kolleksiya bilet to 399 donay 6 donay diga prizo hasta glavnish 1000 dollar hamma tomba omad padashka kan badal ipurana 500 rubl proyektda bozba ishtirok qilgan imruz shab finali